Bular chiqqandan keyin Yo'q, siz chiqasiz. Siz oldin Alijon aka. Avaz og'a, pichoqxona topdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruh. Kamchilik yo'q. Hozir aka, bir daqiqa. Bir minut to'xtab turing. Ya qo'llik topdi-da men gap. Valijon akam chiqadilar hozir. Valijon akadan siz He. chiqasiz. Keyin Hozir aka, Gapi gapga qo'shasizmi? Gaplashib olaylik. Bo'lishi mumkin, millat deganim yo'q. Просто ne kelatorlar, qo'llarni to'st. Soch beraylikmi yo'qmi? Chiqib Ha. ketasiz. Chiqib ketasiz. Aka, man aka, bir Avaz og'a. Maslahat kerak-da menga. Nima masala? Maslahat bering. Nima masala? Kutaylik. Odam ichishi kerakmi, ichmasligi kerak? Siz nima deb o'ylaysiz? O'zingiz shiorlaringlar bormi sizlarni? Ertalabda bir dona o'rtog'im bilan ichdik. Shunaqa narsa bor. Xo'p. Xoh обед da, tushlikda to'rt kishi ich. Tulpatlar bilan. Kechqurun jufting bilan ich. Yotar xolinga oppo o'zing. Hali Qiziqchi ekan bu odam. Uygun bor ismi. Aka, qiziqchi mana xalq ichidan chiqqan odam. Nodir. Kamchilik. Chaqiraman hozir. Ha, men chaqirib kel o'rtog'im. Kim? O'rtog'im. Baqiga. Assalomu alaykum. Salomat. Zimsizlar. Qalaysizlar? Odam. Qalaysizlar? Zimsizlar, zimsizlar. Emas. To'ylarda ko'rganman bor. Yo'q. O'rtoq boraman-u. Yangi shim oldim. Qo'qonda ko'rganman shu o'rtakashni. Nima Ishlasam beraymi? Yo'q, hammasi yaxshi. Gap yo'q. O'zingizga ishlatasiz. Xudo xohlasa, zaldaman mana. Qayerda zal? Zalda shug'ullanyapman. Qaysi zalda? O'zimizni zaldaman, Ko'ksaroy. Iya, tosh ko'taraman o'zim. Toshkentda. 10 yil bo'ldi, 12 kiloga tushdim. Ha, jigargacha og'irlik qilib 12 kiloga o'tdim. Necha kilodan qo'shildingiz? 47 dan. 47. 47 kiloni shu tas ko'targanimda yelka bilan urardi. 11 metr, 9 metr uchib ketardi. Keyin yoshim o'tgan sari Yelka og'rimaganmi? Kim? Yelka og'rimagan urganingizda? O'tim bor ekan. O'tdingiz? Olib keting, osh qilib bering. Osh qilib bering. So'raychi. Shu odamni ko'rganman aka. So'raychi, kimdir kelganmikin? Yana kimdir kelganmi siz bilan? Ha, kelgan. Kim bor? Kim? Tog'a. Tog'a kelgan.